Assalomu alaykum, Yangi Bozor kanalining hurmatli obunachilari, YouTube chorva sigir ishqibozlari. 2025-yil 22-mart akalar, xudo xolasa Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida yana ikkita tayyor mollarimiz bor, chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib, bittadan laykni bosib, kommentariyga o'z fikrlarini yozib qoldiraverasizlar. Ikkita yaxshi sinaqda mollarimiz bor akalar. Shularni qo'ldan kelgancha chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Bittasi simental, bittasi galishli friz molimiz bor. Simentalda ham mana shu tuxumdaligidan bor akalar. Xudo xolasa sigiridan boshlayveramiz. Mana mana shu ena bola. Ena bola mana akalar. Shu jonivor. Narigini ham qo'yib. Qoblovchilarga nari buqani ham qo'shib beramiz. Ikkitami bolasi? Nariga qo'shilgan. Mana bunisi o'ziniki ekan akalar, bunisi qo'shilgan ekan. Bu 40 ta suti bor bu. O'zini 40 litr suti bor. Sog'ib beramiz buni ham. Ha, sog'ib beramiz. Nechinchi qoringa bu? Ikkinchi qorin. Ikkinchi qoringa akalar mana. Bolalarga enasini o'zini ham sotaveramiz. Enasini sotsa keyin bolalarni ajratib sotamiz. Xohlovchilar bo'lsa. Aha. Xohlasa ham jublab olsin, mana bu ham buqacha. U tot bolalarni qilib olamiz. Mana. Buzalar qaranglar. Buni qo'shib Kassavasini. Toza bo'zaylar. Sotib beramiz. Buni qaranglar. Baquvvat. Xohlovchilar bo'lsa, enasini o'zini ham sotaveramiz, fermerlar bo'lsa. Terisini qaranglar akalar. Yupqaligini, sut beradigan mollar mana. Toza mol, qonigacha tekshirib olishaveradi. Любой molga qo'shadi u. Mana do'stlar. Joylari yumshoq. Ha, jonim. Sog'ib ko'rsatib beraman. Hop, paxani sog'ib ko'rsatib beraman. Uka u ham buqacha ekanda bolalar ham. Temur. Go'zalar. Go'zalar qaranglar akalar. Jonivorlar Mana shu o'zini bolasi, bu qo'shma. qo'shilgan. Xohlovchilarga. Xohlasa o'zini bolasi bilan narxi 60 million. Aha. Bu o'zi qo'shilsa 75 million. 75 million. Mana, Go'zallari ko'rsatib. mana akalar. Mashinasini qarang, baquvvat ekan mashinasi ham. Mana o'ziniki mana. Sizlar ham aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Bolasini ko'rasizmi? Mana qaranglar. Go'zal. Hamma yo'g'i joyida. Mana bu. Kechacha sog'ib ko'rsatib beradi, keyin qo'yaveradi. Bo'ldi. Emizing. Mol o'zini 40 litr suti bor. O'zini 40 ta suti bor. O'zi galishning boqqan akalarimiz o'zi biladi. Mana molimiz ham yaxshi, katta mol akalar. Buqa talab ham bo'pti. Qochadi olib borsalar. Mana emizishlari. Umuman tanlamas ekanda bu joy bu jonivor. Mana qo'shilmas. Qo'shilgan qaranglar emishini akalar. Sog'ib ko'rsatib beraylik keyin. O'zaydi qaranglar. Qo'shilayotgan jonivor. Hali yo'q bo'lmasa maza qilaveradi. Ha. Plyusda akalar olsalar. Bolalarni o'zi yoqib turing. Xudo xohlasa. Bag'dan emiyapti ko'pirtirib. Qarang. Sog' beriladi, to'rov yilini. 40 litrga olaveradi mol sutini. Boquv zo'r bo'lsa bo'ldi. Buqa ham bu ko'p jonivor. Mana. Ustiga mana do'stlar. Mana orqasidan ko'rsatib. Shular. Qo'l apparat tanlamaydi. Mana bu ikkitasi. Orqalari, ikki orqasi. Shular qaranglar akalar. O'ta ham yumshoq, yaxshi. Olib borsa yo'q qochadi. Ha, qochadi, buqatalab olib boribdi. Ungacha qo'yib qo'yamizmi o'zimizdan? Bilmadim. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Sira tavsiya qilaman. Bolasi bilan 75 million. Aha. O'zini bolasi bilan bo'lsa 60 million. Yakka o'zini olaman degan sotaveramiz. Nech pul yakkaga? Yakkaga 50 million kami. 50 million kami bor. Yakkaga. Yakkaga fermerlar olaman desa 50 million so'm kami bor. 50 million kam dastlabkasi ketaveradi. Dastlabkasi ketaveradi. 40 ta Ketaveradi mana do'stlar. Mana oyoq qo'li, hamma yo'g'i joyida. Qonigacha tekshirib olaveradi, javob. Qonigacha tekshirib olaverasizlar. Mol bunaqa dimlanib, dimlanib, bunaqa ko'sa qilakan yo'q. Ertalab kutib. Bo'ldi. Oyoq qo'li, defeki yo'q. 4 kurak mol. Lekin ikkinchi qorin. 4 kurak ikkinchi qorin aka. Borasa nima deydi? Fermerga ham tushadigan narsa. Sutga ishlayman deydigan ukalarimizga sira tavsiya qilaman. O'zi ham sotilaveradi. Aloqaga chiqsalar ishlar ham bitadi akalar. Mana jonim. Bu Sutaylari bunaqa kasal kasal. eti yub qo'ymoq sut beraveradi. Yo'raveradi. Simental ko'rsataveramiz. Kallasi ham kichkinasidan-da. Mana. Mana. Mana jonim. Kalla ham kichkina. Bo'zalari ham zo'r ekan. Agar tem bo'lib, uki ham buqacha ekan. Mana. Qo'shib berishgan komplekt qilib. Mana, mana shuni qo'shib bergan. O'ziniki mana. Simentaldan ko'rsataylikmi? Ha, simental ko'rsatamiz. Mana. Mana bo'zayni qaranglar. Kachtovasini. Villa qila olaman degan 75 ming. 75 million kam bu. Mana. Simentalimiz. Bo'zaycha. Kurak, ha, jonivor. Kurak bo'zay. Birinchi qorin aka. Birinchi qorin. Bo'g'liqa birinchi qorin kattalar, kattalar akalar. Yevropada yo'qlardan o'zi. Mana uni qarang. Mana. Mana jonivor. Ammo katta mol ekan bu jonivor, haqiqiy. Birinchi qoringa shunchalik bo'ladi-da akalar. Buni qarang, turishini. Kelajagini olaman deydigan bo'lsa, qonigacha tekshirib qo'yaveradi. Mana akalar. Qo'yilgan dehqonni moli. Xudo xolasa birinchi qoringa nechta sut beraveradi? 30 dan kam bermaydi. 30 litrdan kam bermas ekan akalar birinchi qoringa. Mana. Tajribadan kelib chiqib. Eski 900 kilo atrofida. Yo'q deydiganlar kelib taroziga qo'yib oladi. Taroziga ham qo'yib olaveramiz. 900 kilo avvalo chiqargan. Bunaqasi Yevropadan ham chiqmaydi. Mana. 8 oy 8 oy sutga to'ygan xonajinda bu. O'shaning uchun shunaqa bo'lib ketdi. Bu narxi qiziqda endi bu narxi necha? Narxiga yopishtirib 68 million so'm ozgina xayri bor. 68 million. 68 million so'm ozgina xayri bor. Mana do'stlar. Bormi ishqibozlar akalar? Ishqiboz o'zi bijdada tushunadi, bijdada oladi. Maytlar ham ajoyib ekan jonivor. Suvaya, bichim, kalla, jajjay hamma yo'g'i. Yelinlarni qaranglar. Yelinni ham soladi bu hali. Bo'sh. Hali bor 20 kun, 25 kun bor. Yo, kelinligigacha ish bitadi. Yoshidan zo'ridan so'ragan ukalarimizga tavsiya qilaman. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Yonda turib maratyapsan, Akbar shuni oldi. Mana. Aloqaga chiqishaversin a? Ha, istagan tuyoq, tuyoqlarni Oyoqlarini qarang. ko'rsating. Defekt yo'q. Tanga deydi akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Chiqaverasizlar akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mollarimiz serob mana. Xudo xohlasa yo'lida qilib chiroyli qilib beriladi. Mana akalar, birinchi qoringa tonnali simentalimizdan ishqibozlarga sotiladi. Molni qaranglar, o'zi 2 kurak, birinchi qorin tug'magan akalar. Elinda ham solyapti mana jonivor. Hamma yo'g'i joyida. Kastovasini qaranglar. 9 kilo yon yerda chiqadi, javob akalar. Narxi 68 million so'm, kami bor. Dastlabki butun O'zbekiston bo'ylab qilib beriladi. Tojikiston, Qirg'iziston kelishilgan holat ichida. Sirazi aloqaga chiqaverasizlar. To'liq video YouTube'da yangi bozor kanalimizga qo'ydik. Mana jonivorni. Hamma yo'g'i joyida. Mana akalar. Emishini qaranglar jonivorni. Galishning frizmorimiz. Mashinasi qo'shilgan buqacha. Narigisi o'zini bolasi. Mo'g'ulni bo'yi 1.60 plus. Mo'g'ul chempion. O'zi 40 litr suti bor. Yemishyapti. Mashinasi o'zini bolasi, radnoy. Akalar, qiziqqanlarga sotiladi. Xolasalar ham bitta bolasi bilan olinglar, xolasalar ham yakka o'zini olsalar ham sotaveramiz. Uchovi bilan 75 million so'rayapmiz akalar, uchoviga. Go'zallar qaranglar. Sog'ayotgan jonivorlar. Molimiz keyingisiga qochishga ham tayyor. Olib borsalar ham qochaveradi akalar. Bolasini qaranglar, o'ziniki. Original. 1,5 oylik bo'za yashi. Aloqaga chiqaverasizlar. 2 oylik buqacha. Teshiklari teshiklari. Aloqaga chiqaverasizlar.